Salom hammaga, do'stlar. Bugun biz zaharlangan marmelad o'yinini o'ynaymiz. Bugun to'yda olyapmiz, Samarqandga keldik. Shuning uchun ozgina qiyin bo'lyapti. Zon zon ziki, zon zon ziki, zon zon ziki, zon zon ziki. Aa! Dugonam endi o'yinni boshlab beradi. Mana men ko'zimni yumdim. Так, qaysi? Mana shuni tanladim. Давай, bo'ldi. Endi men tanlayman. Qani Ko'zimni yumib qarangni turibman mana. Tanlasam ekan. Давайте mana shuni, mana shuni tanlaymiz. Так, bo'ldimi? Давай, men boshlayman, a? Mana shuni tanlayman. Tiriksan? Tiriksan. Так, mana shu. Tiriksan. Oh. Tiriksan. Mana nihoyat. Так, mana shu sariq. Tiriksan. Oh. Tiriksan. Tiriksan. Zo'r ketyapti-ku. Так, bu. Tiriksan. Seni boya tiriksan deyishingiz что. Tirik. Mana shu. Tiriksan. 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 Nima? Bittani tanladik. Hech kim yutmadi-ku. Mana do'stlar, mana shu zo'r o'yin chiqdi lekin. Mana shuni ikkalamiz ham tanlagan ekanmiz. Bu podstava emas, rost. Do'stlar, men bu kanalni yaratuvchisiman, ya'ni, videolar olmasam, bizni uyimizda remont bo'lyapti va meni video olishga vaqtim bo'lmayapti va maktabga boraman, uy ishlarini qilaman, darslarimni qilaman, umuman vaqtim bo'lmaydi. Birovlarnikiga kelsam sal-pal vaqtim ko'payadi. Hozir biz Samarqandga kelganmiz, shuning uchun video olyapmiz. Ammo boshqa paytlari olish juda qiyin bo'lyapti. Men bir o'zim video olmayman ko'pincha. Man agar yuzim ko'rsatib oladigan bo'lsam, dugonam bilan olaman. Salom, salom. Agar biz video chiqarmasak do'stlar, iltimos qilib so'raymiz, podpiskalaringni olib qo'ymanglar. Biz sizlarga videolar chiqarishga harakat qilamiz. Vaqt qidirib, o'zimiz vaqt topib, baribir video yaratamiz do'stlar. Iltimos, podpiskalaringni olib qo'ymanglar, hammasi yaxshi bo'ladi. Biz sizlarni yangi videolarimiz bilan yangi trendlar olib, sizlarni kuldirishga, zavqlantirishga harakat qilamiz. Пока.